Qiz bolani ko'ngli sizni qiziqtirmaydimi? Qiziqtiradi. Shuning uchun ham sizdan so'rayapman. Menga turmushga chiqasizmi? Ko'zim bir tushdi-yu senga. Unutmoqqa ketdim, chekdim. Shu lahzadan saqlangan. Bo'ysunmoqqa ketdim. Ostonangga bordim bebosh. Orzularga Ayblama bundan boshqa Yo'l tutmoqqa ketdi Bizni kimligimizni bilasizmi? Hammamiz ham kim bo'lishimizdan qat'iy nazar Avvalo inson bo'laylik Seni menga kerak yo'q. Lekin biz sen bilan kelishib olishimiz mumkin. Не тая palabra que я Yuzo gezeme dan bax Naho so'nglim so'ygan yorga Dil ochmoqqa chekdim derlar hayot sevgi bilan muhabbatsiz hayot yo'q hey demak asli men bu dunyoda yashamoqqa chekdim dada erimga sizni uyingizga keragi yo'q Unda uni ham bizga keragi yo'q. Qancha? Shohruh aka. Qancha? Men ketdim. Seni miyangga jinlar o'rnashib olishibdi-ku, do'stim. Balki jinlar. Balki farishtalar. Men dadang aytgan hamma narsani qilaman. Oyno ber desa, oyno beraman. Lekin seni unga berib qo'ymayman.